Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Barikin hisoblab yuboring-ku. Hop. Nima oldingiz? Man oldim. Hop, nima oldingiz? 200 gramm oldim. Hop, qani bering. Yo'q, man olib qo'ydim. Olib qo'ydim. A, qanaqa qilib hisoblayman endi? Ya, qorovul. E, qorovul nima, qorovul uka. A, hop, men qanaqa hisoblayman hozir? Apparatingiz bir. Mana bunimi? Yo'q, man berib turing. Nima qilasiz? Berib turing, ish bor uka mana. Uf. Ha, ko'rdingmi? Yo'q, qo'ying. Chiqdi. 100 grammdan bir yana qo'rg'odring ham bor ekan o'shda. Bor. Ha, 10 ming bo'ldi sizdan. Mana shundan olib qoling. Shundan yechib olaymi? Ha. Mana 1, mana 2, mana. Ha. Hop. O'zingga ham ro'zg'orga kerak bo'lsa ol. Akaga biror haqi kerak. Ha, bunaqa qorovul demang bittasi, bo'ptimi? Bizni doim mana shunaqa to'lab ketamiz. Qorovul qarasam.